hozirgi kunda ba'zi masalalar to'g'risida kitoblarimizda hamma vaqt juda ko'p dalillar bayon qilinadi masalan kecha bitta ukamiz ham shu Imom shofiy mazhabidagi odamlarga iqtido qilsa bo'ladimi degan gapda savol qilishib hozirgi kunda bizni ba'zi masjitlarimizda imomlarimiz va iqtido qilgan odamlar chinachog'ini ushlab manabunday qilib turyapti har bir ruku qilganda qo'lini bunaqa ko'tarib turib qilyapti sajdadan tursa ham allohu akbar desa qilaveradi rukudan tursa ham qilaveradi shular qanaqangi odamlar bo'ladi shu hanafiy mazhabdaman deb turib shu ishlarni qilsa bo'laveradimi deb saol qilganidi biz bu savolga boshqacharoq yengiltaxroq qilib javob bergan edik asli haqiqat holini surishtiradigan bo'lsak bizni imom azam rahmatulloh taolo aytdilarki xudoga ta'zim qilishlik shunda hosil bo'ladiki qo'lning mana ikkala chinachog'i bilan bo'g'imingizni boshmaltag'ingizni ushlab uchala barmog'ingizni qo'lingizni manau tepasiga qo'yib kindigingizdan pastiga qo'yib turishligingiz xudoga ta'zim hurmat hisoblanadi deb aytdilar rasululloh ba'zi vaqtlarda bunday qilib ham o'qigan ekanlar imom azam rahmatullohi taloiga odamlar aytdiki rasululloh bunday qilib ham o'qigan ekanku deganda u kishi aytdilarki rasululloh erkaklarga ham payg'ambardi xotinlarga ham xotinlar qanaqangi namoz o'qishlik uchun rasululloh xotinlarga ham ta'lim berdi xotinlarga sizlar namozda mana shunday qilib turinglar ko'kraklaringni bosib nomahram erkaklarga ko'kraklaringni do'mbaz bo'lib ko'rinib turmasin deb rasululloh ayollarga yoki ularni ko'kraklari rukuvga sajdaga borgan vaqtida qimirlab nima bo'lmasin deb rasululloh ularni ehtiyot satri avratga ta'lim berib xotinlar mana bunday qilib tursin deb aytdilar erkaklar bunday qilib tursin deb aytdilar xotinlarni ehtiyot chorasini ko'rsatib rasululloh bir vaqtlarda manabunday qilib o'tirib ko'rsatdilar mana bunday qilib oyoqlarini ikkovsini ham o'ng tarafdan chiqarib ko'rsatdilar bunda rasululloh xotinlarga ki, sizlar namozda qadada o'tirganlaringda mana shunday qilib o'tiringlar mana shunday qilib o'tirishliklaring sizlarni misol uchun namozda begona erkaklardan o'zlaringni saqlashlikka ziyoda bu ehtiyot chorasi bu mana shunday qilinglar deb xotinlarga shunaqa ta'lim berdi endi imomi shofiy rahmatulloh taloni rasululloh umrlarini oxirida shunaqa qilganlar deb shu şu o'tirishda shunday o'tirishini u kishi ixtiyor qildilar haligi xotinlarni ham ko'kragiga qo'yishlikni rasululloh shunaqa qilgan ekanlar biz ham qilaveramiz deb ular shuni ixtiyor qilishdi lekin asli yo'l hanafiy mahabni yo'li biz rasulullohni ikkila rivoyatiga ham amal qilyapmiz bunday qilishlikni xotinlarimizga buyuryapmizki rasululloh ayollarni namoz o'qigan vaqtlaringda qo'llaringni ko'kraklaringni tepasiga qo'yib turinglar degan amalni xotinlarga berdik kendakni tagiga qo'yib turishlikni biz erkaklarga oldik rasulullohning ikkala hadisi ham bizda amal qilinyapti endi imom buxoriy shu hadisni rivoyat qilib o'zlari aytdilarki qo'lni ko'kragiga qo'yib turadi degan odamlarni shu hadisni rivoyat qilgan sahobalar qo'lni kindikni tagiga qo'yib tura ugan degan hadisni rivoyat qilgan odamlardan kamchiligi yo'q dedi hadisni sahihligida afzalligida emas ya'ni imom buxoriy aytyaptiki shu ko'krakka qo'yib qo'yadi degan odamlar ham aynan rasulullohning beaynii qilgan ishini rivoyat qilgan a bu misol uchun kindikni tagiga qo'lni qo'yib turadi deganlar ham bu ham rasulullohdan beaynii amal shu rivoyatni qilgan bu rivoyatni qilgan odamlar bu rivoyatni qilgan odamlardan kamchiligi yo'q deb aytdilar lekin imom buxoriy o'zlarini shu qo'lni qayga qo'yib turishlik to'g'risida shu hadisning etagiga borib aytdilarki rasululloh ko'hrakka qo'lni qo'yishlikni islomda avvalida qildilar kindikni tag'iga qo'yishlikni umrlarining oxirlarida shunday qilib yurib o'tdilar o'shaning uchun qo'lni ko'n kindikni tagiga qo'yishlikni ko'rakka qo'yishlikka dalolat qiladigan hadisdan oldinga suramiz buni buni amalga buni qo'llaymiz deb imomi buxoriy ham o'zi hadislarida aytgan mana endi imomi buxoriyni hadisiga amal qilaman degan hadisga amal qilaman degan nodonlar xotinlarni qiladigan ishini qilib yotibdi hey qilmagin bu xotinlarni qiladigan ishi bu xotinlarga rasululloh ko'rsatgan desangiz bular qabul qilmaydida qabul qilmaydida mana bu rafiyada endi ham mana misol uchun shunaqangi rasululloh islom dinini avvalida qilganlar hamma sahobalar ham qilgan ammoki keyin vaqtlarda qilmadilar o'shaning uchun sahobalar ham qilmay qo'ydilar Hazrat umar ham qilmadi hech kim hadislarda rivoyat qilgan yo'g'ki abu bakr xalifa bo'lgan vaqtida yo hazrati umar xalifa bo'lgan vaqtida yo hazrat ali imom halifa bo'lgan vaqtida odamlarga namoz o'qib bergan vaqtida rafiyadan qilib o'qiyardilar degan rivoyat yo'q bittaham demak ma'lum bo'ldiki bu qo'lni ko'tarib o'qishlik islomning avvalida bo'lgan edi ammo rasululloh keyin buni mansub qilib bekor qilgan edi o'shann uchun sahobalar o'sha hadisning mansubligini bilishib shu abu bakr bakram roziyallohu anhu hazrati umar hazrati ali roziyallohuau anhular hech qaysi namoz o'qiganda odamlarga qilib o'qib bermadi bizga mana shu dalil agar shu hadis kuchiga amal qilishlik loyiq bo'lgan hadis bo'lganda o'sha rasulullohni xalifalari abu bakr hazrati umar hazrati usmon roziyallohu anhu hazrati ali roziyallohu anhu albatta qilgan bo'lardilar hech qaysi qilmadi qilmagandan keyin demak ma'lum bo'ldiki islom dinidagi o'sha Rafiyadan -e qilmaydi deb o'qigan odamlarda hadisi Rafiyadan -e qilib o'qiyardi degan hadisni bekor qildi kuchi tomon tamam bo'ldi mana bu sahobalardan rivoyat qilgan hadislarni ularga bayon qilsangiz qabul qilmaydida uni odamlar o'zimniki turdi deb turaveradi ulardan shuni to'g'ri noto'g'rini ajratadigan ularni xudo zo'q bermagan axir ularni ilmi yo'q axir beilm johil odamlar o'shaning uchun ular hozirgi kunda ko'ngiga kelgan nomaql ishini hal qilmay qayerda qilyapti agar o'zlarini jaholatlarini ular tan olsayedi mana kitoblarni hammasida namozni jamlab o'qimaslik sunnatni tark qilmaslik bunaqangi ra qilmaslik a'lo darajadagi hujjatlar hammasi mavjud bo'lib turibdi lekin bu hujjatlarga ular amal qilishmaydiku asli oyat hadisga amal qiladigan bo'lsa xudo qur'onda duolaringni xudoga maxfiy qilinglar deb xudo qur'onda maxfiy duo qilgin deydiyu namozni ichida de ular omin deb baqirib yotadiku oyatga amal qilaman deydi hammomda oyatga amal qilasan qachon amal qilasan quruq gap xolos bu gap shuning uchun muhtaram al jamoa bunaqangi shaytonga xodim xizmatgor bo'lgan odamlarni quruq og'zidagi gapga aldanib qolmaylik bizni to'g'ri yo'limiz mana shu imomlarimizni ko'rsatib bergan kitoblarimizdagi yozilgan mana shu hujjatlar hammasi oyat hadisga muvofiq bo'lgan nechi mana bir ming ikki yuz yil bo'ladigan bo'lsa imom azamni o'tganlariga bir ming ikki yuz ellik yil bo'lsa hazrati imom azamni bir ming ikki yuz yildan birtangi paydo bo'lgan ulamo shuni aytgan gapini sinab imtihondan o'tkazyaptiki xatosi bormikan deb oqtarib chiqyapti hammasi to'g'ri chiqyapti mudohala qilmay to'g'ri ekan deb tan olib ketyapti agar xatosi bo'lganda dunyoda har yili bunaqangi vahobiylarga o'xshagan dunyoda ming minglab mullaman degan odamlar chiqyaptiku birontasi bekor olmaydi hujjatga bakor kelolmaydi uzoqdan tosh otib hurushib yuraveradi boshqa hech qanday hujjatlashka yarashmaydi ilmlari yo'q shuning uchun muhtaram ali jamoa -man endi mana shu kitoblarimizdagi pandi nasihatlarda shu ulamolarimiz siz bilan bizga shu yerdagi ahvolotlarni yuzaga chiqarib tushuntiryapti shu narsalardan o'zimizga yarasha bir ma'lumot ya'ni qabul qilib olishligimiz kerak ehtiyot yo'limiz shu bitta oddiy hajga borgan odam haj ibodatini bitta yo'l yo'lboshchi bo'lmasa uddalab qilolmaydi bitta shariatdagi beshta farzni bittasi hajga borgan odam o'sha kichkinagina bitta ibodatni boshdan oyoq o'zi birov o'rgatmasa borib qila olmaydi kitob o'qiganda ham borib qilolmaydi o'sha yerda bir biladigan odam o'sha ibodatni joylarini vaqtlarini hammasini to ko'rsatmas ekan qilolmaydi e, endi bu beshta narsani bilmay umrida bir marta farz bo'lgan shu hajni bilmay turgan bo'lsa bir kunda besh martadan takror bo'ladurgan umr bo'yi misol uchun joriy qilingan bu namoz ibodatlarni ichidagi ikr chikirlarini qayerdan biladi mana biz agar misol uchun kim o'sha masalani yaxshi bilaman degan vahobiy kesin mana biz uni savol qilaylik biz aytgan savollarga mulla bo'lsa javob bersin vaholanki ularni ham qo'lida biz o'qigan kitoblar turibdi lekin o'qigani vaqti yetmaydi o'qigani ko'ngli ko'tarmaydi chunki bu shariatni qonuniga itoat qilsa bo'yniga itoat arqoni tushib da bunda har qanday tabiati xohlagan noma'qulchilikni gapirishlikdan behuda ishni işte qilishlikdan bu shariatni arqoni uni baylab qo'yadida o'shandan shu arqondan qo'rqib bular bu shariatning mo'tabar kitobini girda atrofiga ular kelmaydi balki aytadiki bu kitoblarni yondirib yuborish kerak kuydirib uborish kerak bu sariq kitob yo'qolmadi jonimiz tinchimadi degan gaplarni gapirishib yuradi <laughs> axir sariq kitob o'sha qaysi Qur'on qur'ona shu qur'onni yo'qolsin deb orzu qilgan odam shu soriq qog'ozdagi kitoblar desa shu kitob degan so'z kitobil shu qur'on bo'ladigan bo'lsa rasulullohning hadislari hammasi shu kitob bo'ladigan bo'lsa umumiy soriq qog'ozni ichidagi gapni yo'qolishligini orzu qilgan odamlar qanaqa qilib o'zii yo'q men qur'onda aytganim yo'q deyiladi vaolanki sariq kitoblarni ichidagi hammasi oyat hadisni ma'nosiku aynan shu yerda oyat hadislar bayon qilinganku duo qilaylik alloh va taolo hammamizni xudoyo ahli sunnat va jamoat aqidasida xudoyo tillarimizni dillarimizni oyoqlarimizni xudoyo adashishlikdan o'zing saqlagin xudoyo o'sha ulug'larimizni ulug'lik hurmatini saqlashlik uchun xudoyo hammamizga tovbeq hidoyat ato qilgin orqalaridan xayri duo bilan yo'qlashlikni xudoyo hammamizga nasib aylagin xudoyo parvardigori haqshunoslardan qilgin haqni inkor qiluvchilardan qilmagin xudoyo o'tganlarimizni hurmat bilan tilga olishlikka ularning haqlarini rioya qilishlik uchun xudoyo hammamizga tofiq rushdi hidoyat ato qilgin